yoshlarga berolmay bardosh. Hey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Hey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Sinfda ikkinchi bola. Maktab yillari o'tdi birin-ketin. Kimdir yoniga Sizning eng yaqin do'stingiz kim? mayli ularga Xudoyim bersin baxtim. Ular doimo birga bo'lishsa. Sinfdagi a'lochi qiz. Unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik. Kim sizni yaxshi ko'radi? Ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Kim eng sho'x bola? Ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Sinfdagi a'lochi bola. Eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, unutma do'stlaringni, Kim eng zo'r futbolchi? maktab chog'larini. Mana bugun hammani ko'zida yosh, ajralishar bir-biridan hamsin. Sinfdagi eng yoqimtoy Ham turar hovuz, bu ko'z yoshlarga berolmay bardosh. Ey sinfdosh, matematikada kim eng zo'ri? do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, unutma Sinfda oppoq bola. yuraylik maktab chog'larini. Maktab yillari o'tdi birin-ketin. Sinfda ikkinchi bola. Ularga Xudoyim bersin baxtim. Ular doimo birga bo'lishsin. Sinfda kim shalloh qiz? Unutma do'stlaringni, eslab yuraylik maktab chog'larini. Ey sinfdosh, unutma Ona tilidan kim zo'r? maktab chog'larini. Sinfda kichik bola.